Ortada değil. O'zbekcha sen? Qaydan boshlanadi? Qaydan boshlanadi? Qaydan boshlanadi? Qanda, qandalmi nima? To'g'ri, to'g'ri, to'g'ri. Xo'sh, xo'sh, davom eting. Shaharda sizni o'rgatadigan o'tni biladi, o'tni biladi. Qaydan? Git. Ya, bu ham hisobga kirmaydi. Boshqarib aytib qo'yasiz. Keladi odam, mazza qilib dam oladi. Keling. Spa saloni. Yana, yana. O'sha kelganda nima qilishadi? Nima qilishadi spa salonda? Massaj. Hamma ketgandan keyin o'sha odam qoladi oxirigacha. Kechqurun ishlaydi. Qorovulmi? Ha. To'g'ri, to'g'ri. Mehmonxonalarning eng zo'ri nomi nima? Soni bo'ladi. 5 yulduzli. To'g'ri, to'g'ri. To'g'ri. Vaqt tugadi, vaqt tugadi, vaqt tugadi, vaqt tugadi. Vaqt tugadi. Juda ham bir ajoyib bo'ldi. Bosh harflarni mazza qilib aytib qo'yishdim. Endi aytmadinglar-da? G'dan boshlanadi 3ta harfda, boshiga oxirida deb. I'ni topish qoladi. Demak, hozir sarf hisob qilamiz. Men topardim. Shunchaki aytib qo'ydilar, shoshilib ketaraxon. Hamma shuni bilib turib. Demak, don peshona deb nomlangan shartni natijalarini hozir birgalikda tenglaymiz. Birinchi bo'lib o'zimizni yigitlar o'ynashdi bu o'yinni. Ularda 9 ball qarshilab qo'yamiz. Ana endi o'zimizni qizlarga o'tamiz. Topilganlari ko'p bo'ldi, lekin xatolarni inobatga oldik. Hozir Ya, jim turing, latgina. Oldingi mavzuimiz bozor bo'ldi, lekin hozir zo'r tushyapti o'sha mavzuga holatimiz. Sizlar 11 ta topdingiz, lekin ikkita xatolik qildi. Sizlarda ham 9 ball. 9 ga 9. Olqishlab qo'yamiz. Siz bilan qizuvdi, ham bilganlar 9 u 9. Bitta shart bordi. To'xting. 9 u 9. To'xtab turibman men. Narsani nomini topdik, nimaligini, tarjimasini bilmaganimiz bu xato emas. Sitaraxon, Sitaraxon, qarang. Biz savolga javobni topdik, to'g'rimi? Tarjima qila olmasak bizda ayb emas. Yo'q, gitni tarjima qilish shart emas. Qarasho, mayli, git top tashing, rozimiz. Lekin qolgan narsani emas ku. Qandil siz bilmaysiz. Men bilmasdim qandil lustraligini. Men bilaman. Yo, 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 git top tashing. Xo'p, o'zi 3ta yordam bo'ldi shunaqa boshqari. 3ta. Yo'q, yo'q, yo'q. Hozircha intriga zo'r turibdi, mana qarang. Siz gitga rozimiz. Shouda, shouda intriga 9 9 9 5 u 5 zo'r turibdi. Yo'q. 9 u 9 5 u 5. O'zimizning yigitlar. Demak, 3-chi shartimizga ham yetib keldik. 3-chi shartimiz meni tushun deb nomlanadi. Bu shartga ko'ra ishtirokchilarimizning qo'llari bog'langan. Hozir men ko'rsatgan so'zlarni bir og'iz so'z ishlatmasdan o'z sardorlariga xatti-harakatlari orqali ko'rsatib berishlari kerak bo'ladi. Sizlarga yordam tariqasida shuni aytishim mumkinki, men ko'rsatadigan barcha so'zlar faqat S harfidan boshlanadi. Agar shart tushunarli bo'lsa, tayyor bo'lsangiz, vaqt ketdi. Stul? Stul? Yo'q, stul emas. Sandiq. Sandiq. To'g'ri. Shu bo'lmasa, yordam berish bo'lmasin faqat. Suzadigan, suzish, suzish. Suzish, to'g'ri. To'g'ri. Bir u bir. Keyingisi? Soch. To'g'ri. To'g'ri. 2 u 1. Hello, salom, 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 salom. 2 u 2. Salom. Soch, son, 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 son. To'g'ri, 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 to'g'ri. Jayron aka, keyingisi. Osh, osh, palo. Sur. Suzish, suzish, suzish. Yo'q, yo'q, yo'q. Yo'q, o'zing sur, surish. To'g'ri, to'g'ri. Suv. Uchu uch. Yeyish. Chaynash. Somsa. Tamaki. Sotsi. Somsa. Saqich. Saqich. To'g'ri uch. Sakrash. Sakrash. Yo, yo, yo. Uchish. Parvoz qilish. Samo. Samolyot. Samolyot. 5 3. Aytdim birinchi. 5 3. Aytdim. Keyingisi, keyingisi. Soat, soat, soat. Aytdim, aytdim. Bu safar aytdim. Bizada, bizada, bizada. 5 4. Sorg'ich. Sorg'ich. 6 4. Keyingisi. Tikish, tikish, tikish. Yo, yo, yo.
skripka. To'g'ri. To'g'ri. Sozanda skripka. 6 yil 5. Xomrayish. Yo'q, yo'q, yo'q. Hayvon. Suzish. Sigir. Sigir. To'g'ri. 7 yil 5. Ichish. Yo'q, yo'q, yo'q. Yeyish. Yeydigan narsa lekin. Sevgi. Yo'q, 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 sevgi emas. Yeydigan. Somsa. 8 yil 5. Kengiz. Sakrash. To'g'ri. 9 yil 5. Semiz. Semiz. 10 yil 5. Qoyir. Yugurish. Tuz. Suvarak, tarakan. Tarakan. Suvarak. Suvarak, to'g'ri, suvarak. To'g'ri, to'g'ri, to'g'ri. 10 6. Sumka. Sumka, sumka. Yo'q, gapirmaymiz. Savat, savat, savat. Savat. Kengisi, kengisi. Somsa. Yo, yo, yo. Kechirasiz, nima qilyapsiz, do'stim? To'g'ri. 12 6. Sichqon! 11-6, ha? Sichqon! Kengisi, kengisi? 12-6. Velosiped? Velosiped, samokat, samokat! To'g'ri, to'g'ri! 13-6. Oxirgisi, oxirgisi? Oxirgisi? Zon, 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 zon! Soyabon! Soyabon! Bo'ldi, barcha savollar o'z nihoyasiga yetdi. Shu yerda 3 shartimizga o'z nihoyasiga yetdi deb qolamiz. Biz esa hozir yakuniy ballarni hisoblaymiz. Demak, hay'at a'zolari demak, 3 shartimiz o'z nihoyasiga yetdi. Endi 3 shartni ballarini e'lon qilsak ham bo'ladi. O'zimiz yigitlar jamoasida 7 ta topishdik. Ko'proq asabiylarni qarab turasiz. Oxiri bilan o'zimizning qizlar jamoasi esa 15 ta topishdi. Lekin, qilingan xatolarni inobatga olib, 2 ta xato qilishgan, ya'ni o'zlarini og'zlari bilan etib qo'yishganligi uchun hay'at a'zolari bor bizda. Ko'rib turibsiz. Shuning uchun 13 ta topishdi va qarsak bilan. Biz esa davom etamiz. Marhamat.